Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan yana vali Jonabdullayev. Mana bu muborak Ramazon oyi ham kirib keldi. Ilohim barchamizga muborak bo'lsin. Bugun ozgina qisqacha ma'lumotlar. 14 mart. Bu yerda Kimshil. Kimshil mana qasar uzunchoqroq bo'ladi. Bu tomonimiz betaberi. Kimshil mevalari ham shunaqa yaltiroq. Bilesizlar yashil deydi mi? Yirqisi juda kuchli bo'ladi. Mazasi ham to'rhendikidan yuqoriroq bo'ladi. Faqat anaqa changlamagan gullarni olib 5-ta 6-ta qoldirsangiz, atburlar yaxshi chiqadi. Endi biz hammasini ham gullarni oldirishga ulgurmayapmiz. Bunaqa ko'p meva savoradi mana. Bunaqa atburlar ham chiroyli bo'ladi. Faqat endi issiq kelishni boshladi. O'rgamchakana, trips tashqaridan keladigan hasharotlar juda ko'payib ketadi. Shuning uchun ehtiyot choralarini ko'rish kerak. 15 kunda bir agrotexnikasini qilib turish kerak. Bo'lmasa bir daniga hasharotingizga zarar keltirishi mungkin. Kingsberrydagicha uzunchoq emas, lekin nomiga uzunchoqroq bo'ladi. Kimshil. Kimshilda yana bir ustunlik tomoni misol Kingsberrydan ko'ra ertaroq hosilga kirgan bizda. Bozorchilar ham buni suyadi, sababi Kingsberry misol 3 kun tursa o'rtacha holatda bozorga olib chiqqandan keyin. Bu asha so'rgandan ham o'tadi kerak bo'lsa 5 kun 6 kun bemalol turish jihati yo'q. Yaxshi. Endi bu qulpnoylar ja bozorda turib qolmaydi-ku, endi har ehtimolga qarshi transplantabel yaxshi bo'lish kerak. Bozorchilarda ham o'ylash kerak. Bu tomonlarimiz Kingsberry. Bular hammasi 3-ta qator, mana shu blogimizni 2 qatori. Kimshil sinovga qolganlari bita beri. Shuna holat. Tomonlar mana bu tugagan, olib turish kerak. Olmasangiz yangi gullar chiqishi qiyin bo'ladi. Bular ham mana ko'p bo'lib ketgan. Bunlarni ozaytirib 6-ta qoldirilsa, bu ham ko'p o'tib ketgan. Ularni yaxshi aylamaganlarni olib olish kerak. Shunda bunaqa yangi gullar kelib chiqaveradi. Bu tomonlarimizda ham beta beringlar. Juda ko'p gullar bor ekan. Bu keraksizlarini, xunuklarini olib tashlash kerak, bu kichkinalarini. Oturuşu bitti tozalı okusuz. Adbur, yedi kurtmuyorlar, köp roh çıkar. Bunlar hem tez roh yetiler. Bundan ki ingiler hem. Ne kadar tozalı buluş gerek, şimdi ülgüme kolası da köpçilik. Doğum işçiler işliyordu, bari bir ülgüme kolaş kalıtları bulardı. Arımızlar hem yakış işli yaptı. Yangi güller hem kepçik yaptı, inşallah. İlohim Ramazon oyiga barakotli bo'lishini Allohdan so'rab qolamiz. Keyin ko'pchilik obunachilar turba bukish haqida bir so'ragan ekan, inshaalloh yana bitta video qilib uni ham qo'yib beramiz, ko'rsatib beramiz. Ular ham yaxshi chaynamagan sababidan ularni ovoz kerak. Dona dona qoldirilsa chiroyli bozorbop mahsulot bo'ladi. Doim tugagan mevasini olib turmasangiz keyingisi kelib chiqish qiyinroq bo'ladi. Shuning uchun doim tozalov bo'lish kerak. Shundagina yangi mevalar, yangi gullar kelib chiqadi. Unda bir ikkita qolgan, undan keyin bunisi
Yani yeni kip çıkayıkenleri kaldırır. Bugünkü kısaca malumatımız şu. Tanrı canıyla sağ olsun. Allah Ramazan ayda kılayken ibadetlerinizi dergahı da kabul etsin. Hamamızı barakatlı kısın. Allah iman gibi kısın.